Remontli uy qidiryotgandinglar, sizlar uchun zo'r kvartira topib qo'ydim. Investitsiya uchun bir xonali, 10 etaj, 11 etajli dom. Joylashgan joyi Yunusobod 13-kvartal, Orientir Rayeno ko'chasi. O'zini площадка lari ham bor ekan va o'zini mana manzarasini ko'ring, bitta zo'rligini. Hop, mana обзор imizni qilib beramiz shu uyimizni. Keling, mana bu yog'imizda санузел hisoblanadi. Hamma narsa bor bu uyimizda, hamma narsa, jihozlar qo'yilgan. Bu yoq kiruvchi прихожка hisoblanadi. Bu yoqda mana стенка hisoblanadi, полный kiyim kechak qo'yishga, гардеробный. Bu yoqda televizorlar bor. Mana bu uyimizda mana buni bitta ko'tarsanglar, диванчик bo'ladi и bu yog'imizda karavат bo'ladi. Kartinalar ham bor ekan, juda chiroyli, ko'ryapsizlar. И o'zini балкончик i ham bor ekan и встроенный холодильники. Ko'rasizlar, pastida ham bor и tepada ham bor. O'zini котел lari bor. Juda chiroyli, вид i ham juda chiroyli. Ho'p, narxi 249 000 стартовый so'rovimiz. Qiziqqan bo'lsa, описание nomerni qo'yib beramiz, telefon qilinglar.